Joriy yilning 3-sentyabr kuni soat 18:30 larda Jizzax viloyati Jizzax shahar hududidan o'tuvchi 4P38 Uchtepa Jizzax Baxmalsoy avtomobil yo'lining 31-kilometrida yo'l transport hodisasi yuz berdi. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizligi bosh boshqarmasi axborot xizmatining xabariga ko'ra, 1991-yilda tug'ilgan fuqaro foton rusumli yuk avtomashinasini boshqarib ketayotib, shu yo'nalishda o'zidan oldinda yo'l chetida to'xtab turgan haydovchi, 1954-yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi KamAZ rusumli yuk avtomobilining tirkamasiga urilib, yo'l transport hodisasini sodir etgan. Natijada foton rusumli yuk avtomobil yo'lovchisi 33 yoshli fuqaro og'ir tan jarohatlari olib shifoxonada vafot etgan. Ushbu yuk avtomobili yo'lovchisi 30 yoshli fuqaro tan jarohatlari olib shifoxonaga yotqizilgan. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan Jizzax shahar ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.